ikki ming yil so'ngiga qadar o'zbekiston respublikasi milliy valyutasi so'm denominatsiya qilinishi mumkin tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra yangi pul birligi 10 mingdan bir nisbatda muomalaga kiritiladi tarqalayotgan mishmishlarga mishlarga ko'ra eski va yangi so'm 2020 yil davomida parallel harakat qiladi plastik kartadagi pullar 2020 yil 1 yanvardan avtomatik ravishda 4 to'rtta nolini yo'qotadi taxmin qilinishicha ayni paytda muomalada bo'lib turgan 500 ming besh ming o'n ming 50 ming va 100 ming so'mlik kupyuralar ikki ming yil 31 dekabrgacha parallel ravishda amalda bo'ladi assalomu alaykum aziz yurtdoshlar <laughs> mana sog' savdo internet magazinimizga uch oy oldin tojik bolasi bola olib ketavdia oldingi holatdagi rasmingiz borsa ko'rsat bor aka mana aka uch oy oldin olib ketgan rasmim aka shu yerdan uch oy oldin dori olib ketdim aka mana uch oylik rezultati aka yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman masalan kelib olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman yaxshi garantiya berman ishoninglar assalomu alaykum barodaryo tok

o'n tiyin o'n ming so'm yangi bir so'mga teng bo'ladi yuz aqsh dollarining narxi to'qson so'm atrofida bo'ladi yangi pulning asosiy variantida yurtimizda yashab o'tgan taniqli shaxslarning portretlari tasvirlanishi mo'ljallanyapti ular orasida o'zbekiston respublikasining birinchi prezidenti islom karimov ham bo'ladi ikkinchi variantga ko'ra pullarda samarqand buxoro toshkent xiva shahrisabz nukus va qo'qon kabi shaharlar tasvirlanishi mumkin eslatib o'tamiz o'z valyutasini birga o'n ming nisbatda denominatsiya qilgan belarus hattoki avvalroqdan yangi kupyuralarning taqdimotini ham o'tkazgan edi eron ham valyutasini ayni shu nisbatda denominatsiya qilishni yaqinda e'lon qildi propiskaga oid qaror loyihasi soddalashyaptimi qiyinlashyaptimi normativ huquqiy hujjatlar loyihalari portaliga ichki ishlar vazirligi tomonidan o'zbekiston respublikasi fuqarolari chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni toshkent shahri va toshkent viloyatida doimiy va vaqtincha propiska qilish tartibini yanada soddalashtirish to'g'risidagi vazirlar mahkamasi qarori loyihasi e'lon qilindi garchi qaror loyihasi nomi propiska qilish tartibini yanada soddalashtirish deb nomlangan bo'lsa ham lekin aslida propiskaa oid hozirgi mavjud tartibning ko'chirmasi bo'lgan xolos xalq uchun ayrim kichik holatlarni hisobga olmaganda birorta aytishga arzigulik yengillik berilmayapti shunchaki propiskaga oid bir nechta qaror va yo'riqnomalarni bittada birlashtirishmoqchi shekilli aksincha qaror loyihasiga qarasak ayrim bandlar aksincha hozirgidan og'irlashtirilmoqda masalan bugungi kungacha ikkinchi band bilan propiskaga kirib uch yildan keyin uy sotib olganlar arizasiga asosan birinchi bandga o'tishi mumkin edi taklif etilayotgan loyihada mana shu huquq olib tashlanmoqda bu tartibni faqatgina besh to'qqiz o'n birinchi bandlar uchun qoldirib ikkinchi bandni chiqarib tashlashmoqchi o'zi ikkinchi band boshidanoq bu ro'yxatda yo'q edi ikki ming o'n sakkizinchi yil o'n uchinchi avgustdagi o'zgarishlar bilan qo'shilgandi ammo bir yil o'tar o'tmas ushbu yengillikni yana qaytarib olib qo'yishmoqchi qiziq juda qiziq xolislik uchun aytamiz loyihada bevosita jarayon bilan bog'liq ayrim yangiliklar ham yo'q emas masalan doimiy yoki vaqtinchalik propiskaga hujjatlarni toshkentdagi istalgan pasport stolga yoxud davlat xizmatlari markaziga topshirish mumkin bo'ladi bilmaganlar uchun eslatma birinchi va ikkinchi band o'rtasida yaxshigina farq mavjud birinchidan birinchi band bilan propiskaga kirganlar o'z nomiga istalgan vaqtda uy joy sotib olishi mumkin ikkinchi band bilan kirganlar uch yil ichida uy ololmaydi ikkinchidan birinchi band bilan kirganlar to'g'ri shajara bo'yicha istalgan yaqin qarindoshlarni bobo buvi ota ona farzandlar nabiralar turmush o'rtog'i doimiy propiskaga olib kira oladi ammo ikkinchi band bilan kirganlar faqat turmush o'rtog'i hamda o'z oilasiga ega bo'lmagan voyaga yetgan bolalarni olib kirishi mumkin ya'ni ikkinchi band bilan kirganlar hattoki istalgan farzandini ham propiskaga olib kirishga haqqi yo'q o'zbekiston armiya ikki ming o'n to'qqiz natijalariga ko'ra beshinchi o'rinni egalladi o'zbekiston beshinchi marta o'tkazilgan xalqaro armiya o'yinlari armiy 2019 ming o'n to'qqiz musobaqalari natijalariga ko'ra beshinchi o'rinni egalladi musobaqalarda o'ttiz to'qqizta da davlatdan ikki yuz yigirma uchta jamoa va besh mingdan ko'proq harbiy ishtirok etdi o'nta davlat hududida umumiy hisobda o'ttiz ikkita tanlov o'tkazildi o'n beshta musobaqa rossiyada to'rttasi xitoyda uchta qozog'istonda ikkitadan belarus va eronda hamda bittadan musobaqa ozarbayjon armaniston hindiston mo'g'ulistonda bo'lib o'tdi o'zbekistonda ham musobaqalardan biri o'tkazildi forish poligonda harbiy tibbiy estafeta bo'lib o'tdi o'zbekistonlik harbiylar 14 ta tanlovda ishtirok etishib 2 ta oltin 4 ta kumush va 5 ta bronza medalni qo'lga kiritishdi o'zbekistondan keyingi o'rinlarni eron armaniston ozarbayjon mo'g'uliston va hindiston egalladi hamyurtlarimiz elburus xalqasi tanlovi doirasida yevropa va rossiyaning eng baland cho'qqisi bo'lmish elburusga ko'tarilishda hamda harbiy tibbiy estafeta tanlovida birinchi bo'lishdi armiyda birinchi o'rinni o'ttiz bitta medal bilan rossiya ikkinchi o'rinni 12 ikkita medal bilan xitoyliklar egalladi uchinchi va to'rtinchi o'rinlar qozog'iston va belarus harbiylariga nasib etdi o'zbekistonda jurnalist va blogerlar uchun futbol haftaligi o'tkaziladi 23-29 avgust kunlari o'zbekiston mustaqilligining 28 yilligiga bag'ishlab ommaviy axborot vositalari va nashriyot matbuot korxonalari xodimlari jurnalist va blogerlar uchun media uz futbol haftaligi o'tkaziladi haftalik axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi tomonidan o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda tashkil etiladi musobaqa yurtimizdagi jurnalist va blogerlar umuman milliy media maydonida faoliyat yuritayotgan ijodkorlarni xalq farovonligini oshirish mamlakat taraqqiyotiga hissa qo'shishda bir mush bo'lib birlashtirish va jipslashtirish maqsadida tashkil etilmoqda deyiladi agentlik xabarida musobaqa nizomiga muvofiq unda asosan ommaviy axborot vositalari xodimlari jurnalistlar blogerlar hamda agentlik tizimiga kiruvchi tashkilotlardan tuzilgan 24 ta jamoa qatnashadi turnirda ishtirok etish istagini bildirganlar shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar fuqarolik pasporti mehnat daftarchasi yoki tuzilganiga 3 oydan kam bo'lmagan muddatli mehnat shartnomalari nusxasini shuningdek 3 uchga 4 hajmdagi fotosuratlarni oksmi intal elektron manziliga yuborishi lozim arizalar 22 ikkinchi avgustgacha qabul qilinadi shu kuni axborot ah, va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida musobaqaga qura tashlash marosimi o'tkaziladi unda turnir tartib qoidalari ochilish va taqdirlash marosimi to'g'risida ham axborot ah, beriladi o'zbekiston banklarida ah, naqd dollar sotilishi boshlandi markaziy bank rasmiy bayonotida aytilishicha 20 avgust sanasidan boshlab tijorat banklari tomonidan dollar sotilishi yo'lga qo'yilgan chet el valyutasini valyuta ayirboshlash shaxobchalarida sotib olish mumkin Bugun kunda dollar sotib olish kursi 9350 so'm sotuv 9450 so'm qirg'iziston fuqarolarini suriya va iroqdan qaytarishni boshlaydi qirg'iziston eshit safida turli jinoyatlarni amalga oshirgan fuqarolarning farzandlarini mamlakatga qaytarish ishlarini boshlaydi ular reabilitatsiya dasturi doirasida qayta tarbiyalanadi bu haqda o'zbekiston musulmonlari idorasi matbuot xizmati xabar berdi qirg'iziston razvedkasining juma kungi bayonotida prezident Soronboy jeenbekov suriya va iroqdagi lagerlarda qolayotgan mamlakat fuqarolarini qaytarish to'g'risida ko'rsatma bergani aytilgan ma'lum qilinishicha avvalo bolalar va yoshlar mamlakatga qaytariladi ularning yaqinlari esa tergov olib borilgandan keyin olib kelinadi suriya va iroqda taxminan besh yuz ming nafar atrofida qirg'iziston fuqarolari bor